2 milyondan olindi va boqladi. Nasib bo'lsa. Mashmacha gulimdan qilganim yo'q, qayda shuyda ham shu. Baraka bo'lsa oldi. Yo'q. Bu yoqqa qara. Assalomu alaykum. Kanalimiz kuzatuvchilari. Qo'y qo'zi qo'chqorlarga qiziqadigan do'stlar. Bugungi videorolikimiz Surxondaryo viloyati Zang mol bozoridan qo'y bozorini videorolik qilamiz. Havo harorati isib, qizib ketmasin. Ertalab salqinda tez-tez videolar qilamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Havo harorati juda isib ketdi. Soatimiz ertalab hali. Hech qancha ham bo'lgani yo'q, ko'rsin. 7:38. Lekin havo terlaydigan darajada. 2024-yil 6-iyun haftaning shanba kuni Zang mol bozor bo'ladi. Bu yerdan esa Umid Rashidov YouTube kanali sizlarga Surxondaryo bo'yicha mana shunday chorva mollarida va turli xildagi videolarni chiqarib boradi. Universal kanal, Umid Rashidov YouTube kanali. Albatta obuna qo'ying va do'stlaringizga ham kanalimizga chorlang. Videolarga bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin, sababi panshanba mol bozorida videorolikini so'raganlar uchun videorolik tushirdik. Ochig'i 180 km'dan 360 km yo'l bosdik. Bosgan yo'limizga achimaymiz, lekin issiqda qilgan xizmatimizga achinamiz. Xarajatlar to'pladi, lekin 5000 ta ko'rilgan videoga 500 ham like bosilmaganda ochig'i. O'sha uchun salgina e'tibor bilan videolarni ko'rsangiz, xudo xolasa boshqa videolarni ham chiqarib borishga bizga bir motivatsiya bo'ladi degan umiddamiz. Siz uchun endi like bosib qo'yish hech qanday tinchmas aka hech qanday ahamiyatga ega bo'lmasligi mumkin, lekin bizga katta ahamiyatga ega, sabab videolarimiz boshqalarga ham tarqalishiga yordam qilgan bo'lamiz. Kayfiyat tushirmaymiz. Kamchiliklar bo'lsa kommentariyada yozib qo'yasizlar. Videomizni boshladik. Echkilarni olingan variantimi, sotilgan variantimi? Har doimgidek echkilardan boshlaylik. Yo bo'lmasa qo'ylardan boshlaylik. Qanchadan olindi aka? 1 million 900'dan 3tasi bir joyda olindi. Uchalasi ham urg'ochi. Mana shunday qo'ylardan boshlaylik, endi bu shaytonbachalardan boshlasak bo'ladi. Qancha bo'lib qoldi savdosi? Yo, molni ayting. Aynashimsiz. Yo, olindimi? Sotilyaptimi? Qanchadan? 750'dan so'rayapti. 750. Molni tushiryapti. Nima qo'rqas aka? Hech narsa qilmaydi aka. Hamma havas qiladi-yu. Nima o'g'irlik qilganmiz yo'q. Shuda 700 mingdan savdosi bo'lyapti, hammasi qisir, ha? Hammasi qisir. Barakasini bersin, bosing aka. Qo'rqadi. O'g'irlab olib kelganda. Aka qancha oldingiz? Ho, birat. Ha, sotavering. Eshitganda eshitmaganlikka oladi. Qo'ylarni endi cho'ponlardan bitta tushiramiz. Cho'ponlardan keyin dehqonlardan tushiramiz. Avval optim, keyin tushdi. Qo'zlarga keldi. Qo'zlar qanchadan bo'lyapti, birat? Ishlaringiz bormi? 13dan savdo. Hammasi urg'ochimi? Qo'chqor. Qo'chqor, urg'ochi, aralash. Kimga qanday bo'lsa terib olishadi. Savdosi 13danmi? Savdo 13.5. 13.5dan. Mana qo'zlarimiz. Mana bu tomondan qo'ylarni tushirib o'tib ketamiz. Qancha savdo bo'lyapti, birat? Savdosini tushiring, savdo. Tushiramiz. Qancha savdo bo'lyapti? Ho, birat, qanchadan so'rayapsiz? 8 million 8 nechta? Bular 22dan 4tasi. Ya, yashang mana. Ramazon cho'pondi qo'ylar. 2 million 200 da. Yig'otdan mana Ravshanbog'da kelib ko'ryapti mana qo'ydi. Yaxshi bo'lgan. Zelenga boqqan bu qo'ylar. Shunday. Dilmurod degan bola bor Rossiyada qo'y boqmay qochib ketdi. Go'shtni, go'shtini marlat qilib yotish shart emas. Petrushka. Ko'kat hammasini yegan. Mana mollar 2 million 200'dan mana bu tomon sotildi. Rossiya qochib ketgan bachalar ishlab mol boqmadi. Ha, shunday. Mana 3tasi bir joyda 9.5ga baraka bo'ldi. Ye, usta, qalaysiz? Tinchmisiz? Ey, torimizni qachon sozlaymiz? Torimiz ishlamay yotdi. Mana 9.5ga uchalasi. Barakasini bersin.
İyi, yaxşısınız. Aka, ikkitasi qancha qoldi? 18 yarımdan ikkalasini so'rab turishdi. Sekin asta cho'ponlarga bitta o'taylikchi, cho'ponlardan nima gaplar? Optim joyi mana bu tomonda yana optim bo'lyapti, hozir o'tamiz. Mana bu mollarimiz ham savdosi bo'lib turibdi. Xo'sh, 20 kilodan bo'lsa. Ay, endi jabu 20 kilo kelmasligi kerak. 20 kilogram farq qilish kerak. 15 kilo. Tor, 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 tor. 15 kilo chiqsa chiqadi. Xullas. 2 milliondan aytilyapti bular. Optim joyiga boramiz. Optim, optim. Qanchadan olindi, biroz? 2dan. 2dan? Hammasi qo'shqor. Barakasini bersin mana. 2 milliondan olindi va boqladi. Nasib bo'lsa. Biz eng arzon joy shermi deyman. Har hafta shu yerda savdolar zo'r bo'ladi. Yo, bu joy yaxshi. Yaxshi. Ishlar zo'rmi? Bu yoqda yana qala. Urg'ochini qaytarayapsan, tushuning. Bratni savdosi har doimgidek avjida. 40 zo'r qo'ydim. Qaytaring, qarang mana katta Bular olindi mamas. Sotilyapti. Qanchadan ajratayapti? 2 million 100. 2 million 100 dan. Kattasidan tashab bering. Mana, mana ko'rib turibsiz. Mana mollarimiz. Men bu ziyodakini shoshma. Mana vijdonimni qattara. Bo'ldimi? 2 milliondan bo'lsa bo'ldi. Ya qarang, kimligingiz o'zingiz kelganingiz yo'qmi? Yo'q, aka pakani qo'ying. Yana bir gap, kim kompleyak oladi? 20 tasi. Yo, bir nima o'tib beray. 20 tasi bir joyda. Qatilmaganda ham mayli. Qatilmaganda beraver. Keldi gapi, 20 million. Ya qarang, men sizga hech qanday gap gapirganim yo'q. Mashmacha gulim ham qilganim yo'q. Hayda shuyda ham. Baraka bo'lsa, oldi. Yo'q. Ya qarang. So'rashyapti, u 50 o'tdi ham. 50 o'tdi ham yana. 19.5. Shunday, mana mollar. Har hafta akani molli, lekin yaxshi avjida. Mana bu yog'i qolgani yana bor, komplek komplek ketyapti. Bir million 950 bo'lib qoldi. Xo'p, yana boshqa joylarda ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Barakasini bersin. Xullas, arzon sotsangiz, mana shunday savdoingiz zo'r bo'ladi. Qo'chqor qancha qoldi? Ko'kagina? Savdosi. Ha, bo'ldi. Tilini artib ishlabdi ukamizda. Mana bu tomonda ham yana mollar bor. Tinchmisiz? Hozir naqd navosini ko'rsatib o'tib ketamiz. Qanchadan bo'ldi bular? 25 dan deyapti. Savdo? 25 kilo olib qo'yasiz. 100 mingdanmi kilosi? Ha? 100 mingdanmi kilosi? Yo, 100 mingdan emas. Savdo qancha bo'lyapti? 22 dan bermayapti. 2 million 200 dan berilmayotgan ekan. 2 million 500 kami bor. Bo'ldi mana, boyda ham ko'rsatamiz, hammani ko'rsatamiz. Bu qo'chqorlar ham shu birinchi bo'lim darvozam qo'chqorlari. Birinchi bo'lim darvozani qo'ylari. Bular ham ketaveradi.
Bular qanchadan sotildi? Uka videoga tushasanmi? Ha, hozir seni tushiramiz. Qanchadan sotildi? Qanchadan? 17. Nechta? Ha? Nechta? 20. Qurg'ochimi? Qo'chqora. Hammasi qo'chqor. 17 dan 20 ta bir joyda baraka bo'ldi. Mana ukamizni tushiramiz. Qachondan orqamdan yuribdi? Videoga tushaymi? Xo'p, mana mollarni ko'rib qo'yishingiz mumkin. Xolos, mollarni tezroq video qilamiz. Sababi vodiydan drabilka kelyapti, 10 ta drabilka. Tushirib olishimiz kerak ekan, Poshxo'rga kelib qopti. Salkam yarim soat vaqtimiz bor. Hozir qo'ylarni video qilamiz. Qo'ylardan keyin kichik o'kiz va qunajinlarni ham qilamiz. Aka, qanchadan bo'lib qoldi savdolari? Brat, savdolar qancha bo'ldi? Har qanday bo'lyapti. Bir xilini aytoy. Qaysi sini? Mana shunisi. Bu 2750 ming. Xo'p, berman. Chiqsa beraman. Mana chekka 3.5 million baho qo'ygan. Bu chekka bo'yicha bera olmayman. Ha. Mana Alloh. Nimaga SMK qilyapsiz? Mana YouTube-ga. Internetdan ko'rib, Rossiyadagilar tuzatishdi. Bozor narxi nimasi, brat? Qo'rqmang. Ya katta qo'chqorni zo'ridan endi tushiramiz. Brat, qalay, yaxshimisiz? Qo'chqorni bitta tushiramiz, ko'rasizlar, baho berasizlar. Akamiz telefonda gaplashib bo'lsa, keyin savdolar davom ettiramiz. Qancha oldingiz? Ha, yashang. Qancha? Brat, qancha bo'ldi savdosi? Savdosi har xil bo'lyapti. Bir xillik. 4.5, 5 milliongacha savdolari bo'lib turibdi. Mana shu qo'chqorni choradan o'tgan shekilda. Qiladi. Quyrug'ini o'zi 15 kilo. Qancha? 80 kilo, 4 kilo bo'ladi. Qanchadan bo'lyapti beshalasi? Sizda bir Rossiyaga ko'payadi. Mana shunisi. 22. 22 dan qo'chqorlar. Ha, 21 dan beri buni aytdim. Endi 21 dan bo'lsam, nariga qo'chqorlar bilan hech qanday farqi yo'q. Optim sotilayotgan qo'chqorlar ham yaxshi, quyuq suyuqda zo'r sotyapti. Mana yana qo'chqorlarda zo'rini ko'rsatib o'tib ketamiz. Ularni ham savdosi bo'lib turibdi. Qanchadan savdo bo'lyapti? Savdo. Savdolar. Savdo 3.5 ming optim qilyapti. Voy. 3.5 dan optim bo'lsa, Qurbon hayitidan ham qimmat bo'lib ketdi-ku. Qo'chqorlar. Mayli, endi nima deymiz? Aytilgan narxni sizlarga yetkazamiz. Biz o'rtadagi bir odam. 5 milliondan kami bor. Savdolarichi? Savdosi? 4.5. Savdo 4.5 dan. 3.5 dan savdo bo'layotgan ekan. Kattasi. Bir qanchaga oldingiz? Qo'ltiqqa sovib ketadigandi. Cho'ntakka ham sovib ketsa bo'ladi. Yaxshi, yurib biz aka, ularimiz g'unajinlarni tushiring. Bo'ldi, xo'p. Semiz g'unajini tushiramiz, stop. Endi vaqtimiz yetguncha aytganimizdek, drabinka apparat kelyapti. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqasizlar. Ey, qo'chqorni kattasini qarang. Ha, bu qo'chqor qancha bo'ldi? Aha. Savdosi qancha bo'ldi? 7 million. Ana katta qo'chqor. 7 million so'm savdosi bo'ldi. Oyoqlari ham uzun ekan. Zo'r bo'l. Ana akalarimizni olamiz. Bormi uyda? Uyda ham bormi? Nechta bor? Uyda yo'q. Ha. Ha, niyati zo'r qilingda, sotaman deb. Nomer qoldiring bo'lsa. 99 165
163 1916 aloqachi qizlar bozorda agar qaytsa. Ey, mol juda ko'p. Bosamiz, bosamiz, bosamiz. Qancha qoldi bu? Yebey. Qancha bo'ldi? Savdochi. 29 savdosi bo'lib qoldi. Umid Rashidov. Bozorda mol juda ko'p. Qochqalarni ko'rsatamiz. Bunisi 5, nariksi 4 million. Savdolari bo'lib turibdi bozorda. Bozorda savdo yo'q, savdo bo'lgan, so'raydigan o'zi yo'q. Bu qancha bo'ldi? 2.5 million ko'ryapti. Aha, 3 million deyapti akamiz. Kami bor. Mutrashid kanalimi? Shunaqa. Sherobod. Sherobod demoqda. Sherobod 5 aloqada. 2.5 million normal. Kechirasiz. Rahmat. Yaxshisiz. Xo'p. Obnachilar bozorda juda ko'p. Shoshilinchga video qilyapsiz aytganingizdek. Mana bobom sizni tushirmasa kim tushiramiz? Mana bobomiz xabar beryapti. 4 million bo'lyapti. Yashang, mol olyapsizmi? Yashang, barakasini bersin. Bo'lsin. Xo'p, bitta tushib olayin deydilar tushirdi. Ikkalasi qancha bo'lib tikar o'q? Savdosi qancha bo'ldi, birat? 23dan savdolari bo'lib turibdi. Ha, nasib bo'lsa. Ha, o'zingiz ham ko'ring, kirib.